Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bilasizlar, 2023-yilda eng so'nggi modeli Samsung S23 Ultra smartfoni ishlab chiqarildi. Ayni paytda Samsung S23 Ultra 4 rangda ishlab chiqarildi. Bu ranglar ichida yangilik rang hisoblangan mana green rangda ishlab chiqarildi. Mana ko'ringlar. Ayni paytda biz qora va boshqa ranglarini unboxing qilib video qilgan edik, ko'rgandingiz. Endi bu rangini men sizlarga ko'rsatib bermoqchiman unboxing qilib. Smartfonimiz mana o'tgan galgi S22 Ultra bilan bir xilda korobkada ishlab chiqarilgan va ko'rinish jihatdan sal o'zgartirish kiritilgan smartfonimiz korobkasida va upakovkasi ham yangicha iPhone'dan o'g'irlagan, mana ko'ringlar. Ko'rasizlar. Xuddi shunaqangi iPhone kabi ochiladi. Xudo xolasa men sizlarga hozirgi paytdagi eng kuchli smartfon hisoblangan Samsung S23 Ultra'ni green rangini ochib ko'rsatib beraman. Telefonimiz yumaga qog'ozlari chiqadi komplektida va ko'rib turganlaringizda yangicha upakovkada chiqdi. Odatiy bo'lib chiqdi, yangilik bo'ldi. Hech qaysi smartfon bunaqangi upakovkada chiqmagan edi. Ana smartfonimiz. Smartfonimiz rangiga qaranglar, noodatiy qoramtir, yashil rangda ishlab chiqarildi. Juda chiroyli. Bu smartfonimizning kamera modullari sal kattaroq bo'lib chiqdi. Bismillah. Xo'p, hurmatli obunachilar, Samsung S23 Ultra'ni men sizlarga 3 ta afzalli jihatini aytib o'taman. Samsung S22 Ultra'dan ko'ra Samsung S23 Ultra'ni birinchi galda aql bovar qilmaydigan, sizlarni taajjublantirishga arziydigan suratga olish mumkin bo'lgan 200 megapiksellik asosiy kamerasini aytib o'taman. Kamera modullari kattaroq qilishlangan va 200 megapiksellik tiniq kamera bilan jihozlangan. Bu juda ham yaqinlashtirish qobiliyatiga ega. Yaqinlashtirgan paytingizda uncha qimirlatmasdan tiniqroq yaqinlashtirish imkoniyatini beradi sizlar uchun. Va nihoyatda eng kuchli kamera desa mubolag'a bo'lmaydi. Bu smartfonda alohida bitta kino ishlashdi. Kinoda shu telefonda suratga olishdi. Shuning uchun ham bu smartfon hozirgi paytdagi eng qimmatbaho kameralar bilan bir xilda olish qobiliyatiga ega. 2000-3000 dollarlik kameralar bilan raqobatlasha oladi smartfonimiz. Va yana bitta afzalli jihati shundan iboratki, bu smartfonimizni Snapdragon protsessorida chiqdi. Bu Snapdragon 8 Gen 2 4 Galaxy. Ya'ni faqatgina spetsialni Galaxy'ga atalgan Snapdragon 8 Gen 2 protsessorlar bilan jihozlandi. Bu esa tejamkor, quvvatli, juda ham kuchli, hozirgi paytdagi eng kuchli protsessor hisoblanadi. O'tgan galgi 2022-yilda chiqqan S22 Ultra smartfonlari Exynos protsessorida chiqardi. Ko'p klientlarimiz kelib menga Snapdragon protsessorlisidan bering deyishardi. Endi bu muammoga barham qo'yildi. Hamma Samsung S23 liniyasi Snapdragon 8 Gen 2 4 Galaxy protsessorlar bilan jihozlanib chiqdi. Bu esa juda katta yangilik bo'ldi bizga ham, sizlarga ham xudo xolasa. Bu protsessor tejamkorligining hisobi shundan iboratki, bu sizning hayot tarzingizga moslashadi. Keyin misol uchun oldingi S22 Ultra smartfonlar qizib ketyapti, zaryad yetmayapti deyishardi klientlar. Endi mana ko'ringlar, chekka joylarda 4G chiqmaydigan joylar bo'ladi. Shu joylarda eski S22 Ultralar 4G ni chiqarib beraman deb butun borligi bilan harakatlanardi, lekin 4G chiqara olmasdan zaryadkasi tez tugardi va telefon qizirdi. Bu esa bunaqangi muammolar bo'lmaydi. Bu har bitta funksiyaga alohida protsessor ishlab o'zini ekonom qiladi xudo xolasa. Protsessor jihatdan kuchliligining hisobiga zaryadkasi ham bemalol bir kunga yetmaydi, ya'ni 1,5 kunga yetadi. Bemalol ishlatib baraka topishingiz mumkin. Keyin bu smartfonlarga bizning mutaxassis programmistlarimiz Zapis Zvankov programmasini ham qo'yishdi, imkon topishdi. Zavodsko sistemasiga Zapis Zvankov programmasini qo'yib berishadi. Yana bitta afzalli jihatlardan biri shundan iboratki, o'tgan galgi S22 Ultra smartfonlar atrof qirrali chiqqan edi. Qo'lga unchalik o'rnashmayapti deyishardi klientlarimiz. Endi bu narsa o'tmishda qoldi. Endi qo'lga zo'r o'rnashuvchi Samsung S23 Ultra smartfon ishlab chiqarildi. Mana atrofini qaranglar, tekis qilib ishlangan mana. Tekis, ko'rasizmi? Bu esa qo'lga zo'r o'rnash imkonini beradi. Mana qaranglar, qanaqangi elegant dizaynga ega. Va bu smartfonlarimiz qayta ishlangan shishalardan ishlandi. Bu esa nihoyatda mustahkam, sindirib ham bo'lmaydi, tizib ham bo'lmaydi. Juda ham qattiq shisha bilan Gorilla Glass Victus 2 bilan himoyalandi. Bu esa na sinadi, na tiziladi. Hamma jihatdan mukammal bu smartfonlarda. Barcha ranglarini House Mobile magazinlaridan bemalol buyurtma berib xarid qilishlaringiz mumkin. Xudo xolasa, keyin buni atrofi tekisligini hisobiga S Pen Pro'ni hisobga oldi. S Pen Pro'si ham 2 baravarga kuchaytirildi. Juda ham
tezkor harakatlanishi va turli xil imo ishoralar bilan ekranni boshqarish ne kadar maroqli bo'ladi. Endi bu smartfonlarimiz House Mobile magazinida har doim nalichada bor. Ayni paytda sizlar S23 Ultra smartfonni xarid qilmoqchi bo'lsalaringiz, O'zbekistondagi eng arzon narxlarda butun O'zbekiston bo'ylab sizlarga mutlaqo bepul yetkazib beramiz. Keyin bu smartfonlarda batareykasi 5000 amper bo'lsa, bular 65 vatli adaptor pitaniyani qo'llab-quvvatlaydi. Mana komplektatsiyasida original USB kabeli chiqadi, mana Type-C USB chiqadi. Endi komplektida alohida adaptor pitaniya sotib olishlarga to'g'ri keladi yo'qligini hisobiga. Qani endi qolmadimi Samsung? Mana Samsung'da original 65 vatli adaptor pitaniyalarini ham House Mobile'dan xarid qilishingiz mumkin. Bunaqangi original Samsung kompaniyasi tomonidan ishlangan adaptor pitaniyani topishlaring qiyin masala. Bu masalada House Mobile sizlarga yordam beradi. Albatta brendli aksessuarlar, brendli so'nggi model smartfonlarni House Mobile'dan xarid qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlarga qanaqa smartfonlar qiziqarli bo'lsa, kommentariyga yozib qoldiringlar. Sizlar qiziqqan smartfonda xarakteristika va narxlari haqida batafsil video joylaymiz.